Bugungi videomizda Minecraftdagi top 7 ta lifehacklarni ko'rib chiqaman. Sizlar bu Minecraftdagi top 7 ta lifehacklarni ko'rib chiqishdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyaga bir balo yozib qoldiringlar. Qani, unda biz videoni boshladik. Yo, bo'ldi, sizlar videolaringlarni ustiga 4K 8K gacha sifatli bo'lgan prevyular qidiryapsizlarmi? Unda mana sizlarga eng arzon over DCN kanalini tavsiya qilaman. Atiga 10 ming so'mga. Kanal sizga esa videoni описание sida bo'ladi. Mana bo'ldi, Minecraftga ham kirib oldik. Qaranglar, bo'ldi. Biz top 7 lifehack hozir ko'rsatamiz. Minecraftda bilasizlar, panda bor, lekin u pandani lifehackini sizlar bilmaysizlar. Qarab turinglar, bo'ldi. Hozir sizlarga pandani qanaqa lifehackligini ko'rsataman. Bu unaqa lifehack emas, просто o'zinglar uchun. Mana qaranglar, bo'ldi. Bilsanglar, bilmasanglar, har xil hamma pandalarning o'ziga yarasha har xil xarakterlari bo'ladi. Misol uchun, mana yuziga qaranglar, bo'ldi. Mana bunisi xafa bo'lib turibdi. Bunisi xafa bo'lib turibdi. Bunisi amakisimi, dodasimi, cholmi, kimdir ham, короче. Mana bola bu kulib turibdi, tirjayib turibdi, bunisi xafa bo'lib turibdi. Ko'rasizlar, bola, har xil pandalar bor. O'zini har xil xarakterlarga ega. Mana tilini chiqarib turgan panda. Ё-моё. Bo'pti, короче, yo, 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 nima qilyapti bu? Ё-моё, ну yo, yo, yo. Ё-моё, nima qilyapti bu? What the fuck? What the fuck? Nima bu, pandaga nima bo'ldi? Ё-моё. Ё-моё. Pandaga nimadir bo'lgan. Ё-моё. Bo'pti, короче, bolalar, ko'rasizlarmi? Har xil pandalarning o'ziga yarasha yuzi bo'ladi, mana. Mana basharasi, bunaqa bashara, bunaqa bashara. Короче, turli xil bashara. Yo'q, kasal bo'lib qolganmi? O'shancha ko'proq мороженое yeyish kerak. Ё-моё. Ha, уже charchadi, ko'rasizlarmi, bolalar? Quvnoq quvnoq bo'lib, endi oxiri charchadi. Bu shunaqa umbuloq oshib charchaydi. Ё-моё, bu ham kasal. O'shaning uchun ko'proq мороженое yeyish kerak. Mana bu tirjayib turibdi, bu xafa bo'lib turibdi, bu ham tirjayib turibdi. Ye, ana bolasi. Nega bolasi xafa bo'lib turibdi? Xullas, do'stlar, mana shunaqa trainingdan yotaverasanmi? T sassiq. Короче, bolalar, mana shunaqa har xil pandalarning yuzi bo'ladi. Mana shunaqa har xil pandalarning yuzi bo'ladi. Короче, endi bolalar, biza endi keyingi lifehackka o'tamiz, bolalar. Qani, unda biza keyingi lifehackka ketdik, bolalar. Bolalar, bilasizlarmi, yo'q, Minecraftda to'tiqush bor. O'sha to'tiqush hozirgi zaharlashni o'rgataman. Zaharlash nima foydasi borligini to'g'risi bilmayman. Просто endi o'zinglar uchun mana. Shunchaki просто так pichinni yedirib qo'ysanglar bo'ldi, bolalar. Va отравление kasalligi bo'ladi va o'ladi oxiri mana. Buni manimcha tuzatishi umuman iloji yo'q, вообще iloji yo'q, bolalar. Mabodo to'tiqushlarga shunaqa bilmasdan adashib pichinni yedirib qo'ysanglar bo'ldi. Sizlar katta xato qilgan bo'lasizlar. Yoki to'tiqushlardan qutulishi oson usuli desanglar ham bo'laveradi, bo'ldi. Mana bolalar, ko'rasizlarmi? Qani, unda endi biz keyingi lifehackka ham o'tsak bo'ladi. Anaqa to'nqayib o'tamiz keyingi lifehackka. Qani, unda biz ketdik. Yo'q, bolalar, mana 5-lifehackka ham kelib oldik, bolalar. Bu 5-lifehack qanaqa desanglar, qarab turinglar, bolalar. Mana shunaqa qilib turib, voy, ё-моё, qo'lim shunaqa ham qiyshuv mana. Короче, bolalar, mana shunaqa qilib turib bitta qo'yasizlar. Hozir sizlarga nima qurayotganimni ko'rsatam, pastga ham bunaqa mana shunday bitta qo'yasizlar, keyin gilam qo'yasizlar. Mana qaranglar, hozir bu yopiq edi, mana o'tolmaysizlar, ko'rasizlar? Chunki ani yopiq edi. Mana gilamni ustiga qo'yasizlar, mana buni ochib turib, shunday ustiga bitta gilam qo'ysanglar, ana endi o'tga turasizlar, ko'rasizlar? Bu bilan o'rtalaringizga qanaqadir прикольный nimadir qilsanglar bo'ladi, короче. Agar tagini yopib qo'ysanglar o'tolmaysizlar, agar tagini ochib qo'ysanglar bemalol o'tga turasizlar. Ko'rganinglardek mana shunaqa qilib bemalol o'tib ketasizlar. Qani, unda biz keyingi lifehackka o'tamiz. Bo'ldi. Bu to'rtinchi lifehackni sizlar umuman bilmagansizlar. Minecraftda алкаш bo'lishi mumkin ekan. Men buni master братишка dan o'rganib oldim. Qanaqa братишка? Master брат dan o'rganib oldim. Ё-моё, qaranglar. Minecraftda алкаш bo'lishi o'zi to'g'risi o'zim ham bilmasdim. Просто masterdan o'rganib oldim. Mana ko'rasizlar. Даже yurolmagan darajada kasal, отравление bo'lib kasal bo'lib ketasizlar. Uning uchun sizlarga ham рыба фугу kerak bo'lar ekan. Buni suvlardan, anavi baliq anaqalardan tutib olsanglar bo'ladi. Yo'q, mana shunaqa алкаш bo'lasizlar, ey. Ё-моё. Алкаш likni qaranglar, ё-моё. Voy, bil. Bo'ldi. Keyingi lifehackimiz negr portal, negr portal olma, nether portalda bo'ldi. Sizlar mabodo nether portal yonib ketib qolsanglar, mana qaranglar, yonyapsizlar, suv sizlarga yordam bermaydi. Mana shunaqa qor anaqasi kerak bo'ladi. Sizlar ko'rasizlar, yonayotganinglarda bemalol o'chirib olasizlar o'zinglarni. Tushungan bo'lsanglar kerak. Qani, unda biz endi keyingi лайфхак o'tamiz. Qani, ketdi, bolalar. Mana keyingi лайфхак ka ham kelib oldik, bolalar. Bu лайфхак, bolalar, creeper bilan. Mana creeper, misol uchun, portlaganda sizlarni joninglarni ko'p oladi. Agar oldiga bitta dona blok qo'yib turib anaqa qilsanglar, u portlaganda sizlarni bor yo'g'i yarimtagina joninglarni oladi, bolalar. Endi shunaqa qilib Minecraftda creeper ustidan издеваться qilsanglar bo'ladi. Qani, unda endi biz birinchi лайфхак ka o'tamiz. Har doimgidek to'nqayib o'tib ketamiz. Bo'ldi. Agar sizlar отравление yoki boshqa kasallik, misol uchun, joninglar ketadigan kasal bo'lsa, mana shu sizlarga oq suyuqlik, qana oq suyuqlik? Sizlarga молоко ga yordam kerak bo'ladi, ya'ni bu sigirni oq suyuqligi, oq suyuqlik demagani. Minecraftdagi sut bu, bolalar, oddiygina sut, oq suyuqlik emas bu, bolalar. Bolalar, mana лайфхак imiz tugadi. Man sizlarga, agar videoni shu oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, endi sizlarga bonus лайфхак ni ko'rsataman, bolalar. Bolalar, sizlar Minecraftda o'zinglar eng kuchliman deb o'ylaysizlar, lekin sizlar eng kuchli emassizlar. Mana sizlar mana Ender Dragonga o'tadigan portalni вообще buzolmaysizlar, qarab turinglar. Mana ko'rasizlar, umuman buzolmaysizlar. Lekin sizlardan ham kuchligi topildi. U sizlardan ham kuchli kim desanglar, mana shu bor yo'g'i bitta dona grib, ya'ni qo'ziqorin. Mana ko'rasizlar, uchtasini buza oladi. Sizlarni qaranglar, sizlar bor yo'g'i atigi umuman buzolmaysizlar ham, bolalar, ko'rasizlar. Mana shu oddiygina qo'ziqorin Ender Dragonni portalini buzdi, ko'rasizlar, bolalar. Вообще bu bonus лайфхак, просто так. Bu Minecraft logikasi ham bo'ladi. Qani, unda endi hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Rayzo bo'ldi. Bolalar, videoni oxirida sizlarga bitta narsa aytib o'taman. Mani Telegram kanalim bor. Agar Telegram kanalim borligini bilmasanglar, shundoq videodan chiqib turib, описание siga kirsanglar, mani Telegram kanalim ссылка si bo'ladi, bolalar. Hozirda Telegram kanalimda bor yo'g'i 279 odam bor. Kelinglar, shuni 1000 ta qilib qo'yamiz, bolalar. Qani, unda Telegram kanalimga uchib o'tib ketamiz. Qani, ketdi, bolalar.